Aziz o'rtoqlar, biz mana shu ustki kurugimiz bilan yo'lda davom etmoqdamiz. Azizlar, biz hozir Jizzax somsasiga to'xtash umid qilyapmiz, lekin bu umid shunchalar o'xshamadiganga o'xshayaptiki. Endigina keldik. Jizzaxga to'xtab qolamiz. Endi keldik, endi taxmin ko'ramiz. Mabodo bizga rahmi kelib Jizzax somsaga to'xtasa, to'xtadi. Bo'lmasa, aka o'zi bir marta to'xtar ekan. Nima ish qilsang qilib der ekan. Xullas, mana shunaqa uchun keldik. Sanjar, to'yingiz uchun biz shunday joylardan unaqa qilib ketyapmiz. Qorin och. Ha? Boshqa variant yo'q. Somsa. Boshqa variant yo'q. Jizzax somsa yegilarimizga boraylik. Xullas, biz Jizzaxdamiz. Biz kuzatishda davom etinglar. Samarqandga kelsa, Samarqandga qo'yamiz.